Dunyo xaritasida O'zbekning oyog'i yetmagan joy qolmagan. Sizchi, siz ayni paytda qayerdasiz? Migratsiya agentligi xorijda ishlayotgan hamyurtlarimizni moddiy va huquqiy jihatdan qo'llab-quvvatlash haqida bilasizmi? Endilikda Vazirlar Mahkamasining 252-sonli qaroriga asosan chet elda ishlamoqchi bo'lgan yoki allaqachon ishlayotgan fuqarolar uchun yordamlar yanada kuchaytirildi. Qanday yordam olasiz? Qisqacha aytamiz. Xorijiy davlatlarda og'ir vaziyatga tushdingizmi? Bazaviy hisoblashning 3 baravaridan 5 baravarigacha miqdorda bir martalik yordam pullari beriladi. Vatanga qaytish kerak bo'lsa, chipta masalasi ham hal qilinadi. Og'ir turdagi kasalliklarga chalingan va baxtsiz hodisaga uchragan fuqarolarni davolash bilan bog'liq tibbiy xizmat xarajatlari 1000 AQSh dollaridan 1500 AQSh dollarigacha qoplanadi. Xorijda vaqtinchalik yashash joysiz qolgan fuqarolar 30 kungacha hostellar bilan ta'minlanadi. Joylashtirish xarajatlari 300 AQSh dollaridan 500 AQSh dollarigacha. Murakkab vaziyatga tushib qolgan xotin-qizlar va ularning farzandlari ham beg'araz vatanga olib kelinadi. Agar siz zo'ravonlik, majburiy mehnat yoki huquqbuzarlikka duch kelsangiz, davlat sizni himoya qiladi. Maoshingizni berishmayaptimi yoki ishsiz qoldingizmi? Shunchaki bizga murojaat qiling, himoya qilamiz, yangi ish topishda ham yordam beramiz. Buning uchun siz Migratsiya agentligining 1282 qisqa raqamlariga yoki 71 kodi bilan 202 33 55 raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Xorijdagi yurtdoshlarimiz uchun 24/7 rejimda bepul ishlaydigan telefon raqamlarimiz va Telegram botlarimiz ham bor. Barcha raqamlarimiz va ma'lumotlarni post ostida qoldiramiz. Aytgancha, xorijdagi mehnat faoliyatingiz davomida ko'ngilsiz holatlarga tushib qolmaslik uchun tashkillashtirilgan migratsiyani tanlang. Chet elda ishlayapsizmi? Bizni albatta biling. Migratsiya agentligi siz bilan.